bu savdo uslubidan juda ham bir ko'p dunyodagi treyderlar va professional treyderlar ham ishlatishadi, ya'ni foydalanishadi. Eng muhimi ikkita minimum va yuqoridagi bitta maksimum. Strategiyamizning nomi diagonal darajani proboyi. Eng sodda va daromadli strategiya. Ikkinchi qism. Do'stlar, mendan ko'p iltimoslar tushadi, har doim ma'lum bir mavzu haqida video chiqarib berishdi. U xoh strategiya bo'lsin, xoh ma'lum bir ma'lumotlik video bo'lsin, xoh u qanaqangidir boy nazariyatga boy video bo'lsin, do'stlar, hammasini mana sizlarga xizmatlaringizga chiqarib bermoqdaman. Bundan avval eng sodda va daromadli strategiya degan video chiqargandim. U birinchi qism edi. Va u videoda biz probojniy strategiyani ko'rib chiqqandik. Uni murakkab versiyasi ham mavjud. Uni ham chiqaramiz agar qiziq bo'lsa. Va bu yerda sizlar menga rosa ko'p iltimos qildilaring. Atskok va atboy strategiyalarini, strategiyasini o'rgatishni va chiqarishni. Так что, do'stlar, kommentariylaringizga binoan, iltimoslaringizga binoan atskok va atboy strategiyasi eng sodda va daromadli strategiya. Ikkinchi qism, boshladik. Albatta, buning uchun bizga bizni yaxshi ko'rgan terminalimiz kerak bo'ladi. TradingView terminal, do'stlar. Va kelinglar TradingView terminalga o'tishdan avval men sizlarga ushbu savdo sistemasini ozgina ko'rsatib beraman, do'stlar. Endi mana bu yerda chizib beraman. Bizga nima narsalar buning uchun kerak bo'ladi? Bizga kerak bo'lgan narsa faqatgina bitta. Trend bo'ylab savdo qilish. Mana eng asosiy ushbu qonun qoidani ushbu strategiyaning qonun qoidasi trend yo'nalishida savdo qilish. Trend yuqoriga ketyaptimi? Demak, buy position yoki long pozitsiyaga kiramiz. Trend pastga qarab harakatlanmoqdami? Demak, biz short pozitsiya yoki sell bitim ochishimiz kerak bo'ladi. Strategiyani avval men sizlarga qisqa tushuntirib beradigan bo'lsam, quyidagicha bo'ladi bu narsa, do'stlar. Tasavvur qiling, narx biz bilgandek, do'stlar, har doim mana quyidagicha harakatlanadi. Yuqoriga, pastga, yuqoriga, pastga. Va yana yuqoriga deylik mana va yana yuqoriga qarab harakatlanmoqda. Va bizda ushbu harakatni birinchi navbatdan topishimiz kerak bo'ladi. Bizga strategiyani ishlatishimiz uchun nima narsa kerak? Birinchidan yuqoriga harakatlanuvchi trend, men hozir faqat buy trend haqida, ya'ni buy sdelkalarda long pozitsiyalarni tushuntirishni boshlayman. Faqat mana yuqoriga ketuvchini. Xo'sh, bizga nima narsa kerak bo'ladi? Bizga ikkita minimum kerak bo'ladi. Quyidagi ikkita minimum. Birinchisini topdik, mana ikkinchisini ham biz topdik, do'stlar. Va undan keyin biz mana shu ikkita minimumni birlashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana. Quyidagi joydan boshlab men mana diagonal daraja topib qo'ymoqdaman va men buni birlashtirib qo'ymoqdaman. Minimum topishni ham o'ziga yarasha qonun qoidasi mavjud. Biz qachon minimum topa olamiz? Ya'ni qachon biz quyidagi narsani minimum deb olgan bo'lamiz? Qachonki, do'stlar, mana bu maksimum quyidagi maksimumdan yuqori turgan bo'lsa, ya'ni mana maksimum darajasi narx yuqoriga ketdi, yangi maksimum darajasini shakllab berdi va bu maksimum bu maksimumdan ko'ra yuqoriroq. Shuning uchun biz quyidagi minimumni minimum deb olsak bo'ladi va quyidagi minimumni ham minimum deb olsak bo'ladi. Bizga maksimumlar yangilanishi kerak bo'ladi va bo'lmasam minimumni biz ola olmaymiz. Sabab sizda boshqachangi holat bo'lishi mumkin. Mana deylik, narx keldi, tushdi va mamdo bo'ldi. Ha, mana ketdi, ketdi, i mamdo bo'lib ketmoqda. I mana pastga qarab kelmoqda deylik. Bu holatda biz buni minimum deb ola olmaymiz. Bu noto'g'ri. Sabab buni maksimumi mana bu maksimumni yangila olmadi. Shuning uchun biz buni inobatga olmaymiz. Bizga faqat yangilagan maksimumlar kerak bo'ladi. Ya'ni biz quyidagi maksimumni minimumini ehtimollik nazariyasi bilan inobatga olamiz va quyidagi maksimumni minimumini biz inobatga olishimiz kerak bo'ladi va mana shu ikkita chiziqni belgilashimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Shundagi boshqa narsa bizga bu yerda v prinsipi qiziq emas. Sabab yana bir bor men takroran aytaman. Narx harakatlanib turganda mana yuqoriga keldi, minimum yaratdi va deylik mana quyidagi joylarda yana mamdoq harakatlar qilib, keyin tam yana deylik, pastga tushib, mana keyin chiqib, keyin mana pastga tushishi mumkin bo'ladi. Va bu holatda bizga o'sha kerak bo'lgan minimumlar, do'stlar, faqatgina ikkita. Qaysi? Mana bu maksimumni shakllagan minimum va mana bu maksimumni shakllagan minimum. Men buni
bu maksimumni minimumi do'stlar quyidagisi. Ushbu maksimumni minimumi do'stlar quyidagisi. Mana shu ikkalasini biz birlashtirishimiz kerak bo'ladi. Bu juda ham muhim, sabab odamlar adashib, ma'muni ham belgilab, bundoq tortib yuboradi yoki buni ham belgilab, bundoq tortib yuboradi. U narsalar noto'g'ri. Mana sizga to'g'ri yo'lini men qanday qilib qilishni ko'rsatib berdim va bu narsani real grafikda ham biz nazorat qilishimiz kerak bo'ladi. Dalshi biz qiladigan ish 3-chi kasaniyni kutish, ya'ni narx 3-chi marotaba diagonal darajamizga kelishini kutish do'stlar. Strategiyani nomi 3 касания, ya'ni 3 tegish yoki 3 касания degani. Chetelda buni nomini 3 индейц deb nom qo'yishadi. 3 индейц deb nom qo'yishadi. Lekin deylik, klassik savdo strategiyasi hisoblangan bu fond bozoridan D1 time frame'dan boshqa bozorlarga, boshqa savdo uslublariga kelgan savdo sistemasi hisoblanadi bu do'stlar. Именно fond bozoridan olingan va 3 касания deb nomlanadi. Juda ham bir oddik klassik savdo qilish uslubi hisoblanadi. Men sizlarga hozir mana o'sha uslubini oxiriga tushuntirib bermoqchiman. Narx 2 ta minimum topdik, diagonal daraja topdik, narx pastga qarab kelmoqda va bu yerda biz o'zimizni bitimimizni oqtarib, mana bu yerdan biz o'zi long pozitsiya, ya'ni buy bitim ochishimiz kerak bo'ladi. Именно ushbu nuqtadan. Va stop lossni biz qayerga qo'yamiz? Har doim har xil, no klassik uslubda do'stlar, bu yerda bitta avvalgi minimumni tagiga stop loss qo'yiladi. Mana ushbu minimumni tagiga biz stop loss qo'yishimiz kerak bo'ladi. Take profit qayerda? Take profit maksimumda bo'ladi do'stlar. Mana quyidagi maksimumda biz mana yaratilgan ushbu minimumni yaratgan maksimumga biz take profit qo'yamiz. Mana sizga klassik savdo uslubi va narxni keyingi darajagacha borib ushbu take profitni olishingizni kutasiz do'stlar. Bu yerda nuans ko'p, ya'ni nuans ko'p deganimda bitim ochish sistemasini murakkabroq qilsak bo'ladi. Stop loss sistemasini 2-3 xil hisoblasak bo'ladi. Take profit sistemasini 2-3 xil hisoblasak bo'ladi. Men harakat qilaman ushbu videoda sizlarga hamma sistemani tushuntirgani, lekin 3 xil sistemani tushuntirsam uni orasidan faqatgina bittasini tanlab, faqatgina o'sha bitta tanlagan sistemada ishlatishlaring kerak bo'ladi. Sabab nimaga desalaring, men o'tgan videolarda ham bu narsani aytganman. Agar siz bitta savdo uslubini olib, faqatgina o'sha bilan hech bo'lmasam 3 oy ishlamasangiz, sizda hech qanaqangi natija bo'lmaydi. Bugun bitta sistema, ertaga ikkinchi sistema, 3-chi kuni tam boshqacha sistema bo'ladigan bo'lsa, statistika ham chala-chulpa bo'ladi sizda. Hali bitta qozonda 3 xil ovqat baravar pishirish bilan o'xshagan narsa bo'ladi. Shunga men aytaman, bitta qozonda bitta ovqat pishirishni o'rganib oling deb. Shunga ham bitta sistemasini tanlaymiz va o'sha sistema bilan do'stlar, uni o'zgartirmasdan, unga xiyonat qilmasdan o'zlaringni hurmat qilgan holda как минимум 3 oy savdo qilib menga именно buni statistikasini aytib berasizlar. Biz buni statistikasini bilamiz do'stlar. Bu nima desam bo'ladi? Tarixiy strategiya hisoblanadi. Klassik strategiyalarda, ya'ni bazaviy klassik strategiyalardan biri hisoblanadi va ushbu sistemani bu baza hisoblanadi va buni bazasiga do'stlar dunyoda boshqa ko'p strategiyalar qurilgan, ya'ni bu fundament. Tushunyapsizlar, fundament, ya'ni bu mana o'sha birinchi marta g'ildirak yaratilgan momentlar bo'ladi-ku, shunga o'xshagan narsa. Hozir g'ildirak turlari ko'r. Bu mana o'sha birinchilar qatorida yaratilgan strategiyalardan biri hisoblanadi. Именно fond bozorida klassik uslub hisoblanadi. Shunga do'stlar, to'g'ri ishlatsalaring, bu yerda ijobiy natijalar qilishlaring mumkin bo'ladi. Biz bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa bu boshqa uni uslublarini o'rganish. Kelinglar, mana biz buy sistemasini sizlar bilan tushunib oldik, a? 3 касания bo'lish kerak. 3-chi касаниядан biz bu yerda bitim ochamiz. Stop loss 2-chi minimumni, ya'ni oxirgi minimumni tagiga qo'yiladi. Take profit zonasi bizda aniq. Hamma yo'q juda ham zo'r. Xuddi shu narsani biz sellga hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Mana sellga qanday ishlanadi bu narsa. Narx pastga qarab kelmoqda. Mana birinchi maksimumni yaratdi bizga, pastga tushdi. Ikkinchi maksimumni bu yerga yaratdi va yana pastga qarab tushdi, boshladi. Bizda bu yerda o'sha 2 касания kerak va bu holatda yana bir bor aytib o'taman. Именно ya'ni buy trendda biz minimumlardan tortgan bo'lsak, sell trendda maksimumlardan tortishimiz kerak bo'ladi. Mana birinchi maksimum, mana uni minimumi do'stlar, mana ikkinchi maksimum, mana uni minimumi hisoblanadi va bu minimum quyidagi minimumdan pastroqda turadi. Shunga biz buni как минимум sifatida ola olamiz. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Mana shu 2 ta minimumdan
quyidagi ikkita minimum maksimumdan uzr biz diagonal darajani tortishimiz kerak bo'ladi. Diagonal darajani tortdik, biz kutadigan narsa narxni 3-chi marotaba bu yerga kelishi, ya'ni trikasaniya 3-chi marotaba kelishi. Kelgandan keyin biz bu yerda do'stlar sell bitim ochishimiz kerak bo'ladi. Stop lossda biz bitta yuqori, bitta avvalgi maksimumga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Take profitni esa do'stlar eng pastki ushbu nuqtaga kirgan va minimumni yaratgan minimumni darajasiga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana quyidagicha formatsiya va siz keyin narxni yana pastga qarab ketib ushbu take profitingizni olishini kutasiz. Yana bir bor aytib o'taman do'stlar, trend bo'yicha savdo qilish kerak. Faqatgina trend bo'yicha, trenddan tashqari holatlarda sizda savdo ancha qiyinlashadi va ushbu savdo sistemasi, ya'ni diagonal daraja tortib turganingizda iloji boricha sizda yaqqol ifodalangan bo'lish kerak, ya'ni yaqqol bu narsani ko'rishingiz kerak bo'ladi. Agar sizda deylik quyidagicha diagonal daraja chiziladigan bo'lsa, mana narx bundoq qilib ketyapti, 3-chisiga kirmoqsa, bunaqangi narsa noto'g'ri bo'ladi. Men aytibman, o'sha taxminan 45 gradus variantda bizga mana shu narsa juda ham bir yaxshi ishlab beradigan variantlari mana taxminan 45 gradus buy bo'ladigan bo'lsa yoki sell bo'ladigan bo'lsa juda ham bir ijobiy bo'ladi. Agar quyidagi daraja yoki bundoroq bo'ladigan bo'lsa, bu ancha qiyin ishlab beradi bu narsa. Ya'ni bu bunoqangi, ya'ni narx quyidagicha ketadigan bo'lsa, bu yerdan lucha proboyga ishlagan yaxshi. Ha, proboy zakrepleniya, sell yoki retest sell, do'stlar, bunda o'zi bunda yaxshi. Bu o'sha men aytib turgan eng sodda va daromadli strategiyani birinchi qismida men o'sha proboyni tushuntirganman. O'sha sistema bunga to'g'ri keladi. Bizga esa do'stlar sal o'sha taxminiy 45 gradus bo'lgan varianti ma'qul. To'y sistemani biz sizlar bilan tushundik do'stlar va походу дела men sizlarga bu endi klassikiy varianti, ishlash klassikiy varianti va men sizlarga походу дела buni yana qo'shimcha momentlarini tushuntirib beraman. Ya'ni tek profitni bir necha xil uslubda qo'ysak bo'ladi. Bitimni bir necha xil uslubda ochsak bo'ladi. Stop lossni bir necha xil uslubda qo'ysak bo'ladi. Ya'ni agressiv, konservativ, medium stop loss yoki take profitni Fibonacci orqali o'lchab. Ну, в общем, variantlari ko'p. Kelinglar biz buni o'zi grafikda ko'rishni boshlaymiz. Va men sizlarga yana bitta, yana bitta muhim narsa bu holatda do'stlar, qanchalik time frame katta bo'lsa, o'shancha yaxshi ishlaydi. Misol, M5 time frame bo'ladigan bo'lsa, qiynalasizlar bu narsani ishlatgani. M5 dan M30 time framegacha do'stlar, juda ham qiyin bu narsani ishlatish. Ya'ni signallar bo'ladi, lekin signal sifati do'stlar past bo'ladi. Deylik, M30, ну, mana M30 demaylik, mana H1 включительно, H1 включительно va undan yuqori time framelarda juda ham yaxshi atrobotga qilib beradi ushbu savdo sistemasi. Biz nimadan boshlasak bo'ladi? Ну, deylik, mana tillodan biz boshlab ko'rsak bo'ladi bu narsani. Pastroqqa tushamiz. Так. Mana misol, mana quyidagi joyda biz уже savdo qila olmaymiz, do'stlar. Mana deylik, maksimum bor, prinsipi yana maksimum bor, juda ham chiroyli. Mana minimum. Hamma yo'q juda chiroyli. No, agar biz tortadigan bo'lsak, ushbu deylik, diagonal darajamizni do'stlar, quyidagicha tortadigan bo'lsak, da narx bu yerga yetib kelgan, mana 3-chi kasaniya bizda bo'lgan, mana quyidagicha 3-chi kasaniya bizda bo'lgan, no biz uchun ushbu diagonal darajani chizig'i do'stlar, endi o'ta quyidagicha bo'lib ketmoqda. Shuning uchun bu bizga sal opasniroq, bizga sal ukloni yaxshiroq bo'lgani ma'qul, chunki bu yerdan proboy berib qolishi hech gap emas. Qo'shimiga yana bitta narsani biz bu yerda inobatga olishimiz kerak. Sizlar har doim bozorda sdelka ochib turganlaringda bilishlaring kerak bo'ladi. Mana maksimum va men nima dedim? Take profitni maksimumga qo'yishimiz kerak. Mana bunga tegdi va biz ma'lumki max take profit qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda esa do'stlar take profit zona juda ham kichkina. Stop lossni qarang, qayerga qo'yishingiz kerak. Bitta minimum tayyor. Masofa o'ta katta, time frame H1. Masofa o'ta katta. Shuning uchun biz bunoqangi savdolarda qo'yib yuborishimiz kerak bo'ladi. Biz yaqqol ifodalangan trendda o'zimizga hali xursand bo'lgan holatda savdo qilishimiz kerak bo'ladi. Plus, mendan ko'pchilik so'rayapti, diagonal daraja tortib turganda svichani tanasidan tortaylikmi yoki soyasidan tortaylikmi deb. Do'stlar, atskok strategiyasida
farqi yo'q. Xoling tanadan ishlamoqchi bo'lsangiz, faqat tanadan ishlang. Xoling kim soyada ishlashni o'rganmoqchi bo'lsa, soyadan tortsalaring ham bo'laveradi, do'stlar. Ikkala uslub ham xato emas. Faqatgina qaysi uslubni tanlasalaring, faqat o'sha uslubda ishlashlaring kerak, uni o'zgartirmasdan. Bu bir safar tanadan, keyingi safar soyadan to'g'ri kelmaydi. Agar probo'y strategiyasi bo'ladigan bo'lsa, YouTube kanalimizda ham turibdi, unda faqat tanadan tortiladi, do'stlar. Soyadan tortish mumkin emas. Faqat tanadan tortasiz, sabab sizga probo'yni dvijeniyani kuchingiz kerak bo'ladi u yerda. Chunki buni mana biz qo'yib yuboramiz. Buni qangi bizga to'g'ri kelmaydi. Biz buni boshqalarini, prinsipi mana tekshirsak bo'ladi. Mana bu yerda bizda juda ham biz xohlagan mana yaqqol ifodalangan juda ham bir yaxshi harakat bo'lgan bu yerda. Biz buni o'zimizga agar oladigan bo'lsak, bizda minimumlar mana quyidagi joyda bo'ladi. Mana bizdagi yaratilgan minimumlarda gaplashib ketyapman. Bo'lsa mana minimum, mana yaratilgan maksimum, mana yana bitta yaratilgan minimum. Qarang, buni olmayapman. Sabab bizga mana bu maksimum yangilanish kerak. Va mana yangilangan maksimum, do'stlar. Shuni hisobiga mana bu ikkalasini men birlashtirib qo'yishim kerak bo'ladi. Mana quyidagicha bundoq qilib men birlashtirib qo'yaman. Menga kerak bo'lgan minimumlar quyidagicha va deylik, keyinchalik narxi bu yerga keladigan bo'lsa, mana narx bu yerga keladigan bo'lsa, biz bu yerda ko'rishimiz kerak bo'ladi holatda. Lekin o'zi narx deylik, uchib ketvordimi bu joydan, lучше рисковать qilmaslik kerak. Mana siz aytsangiz bo'ladi, to'g'ri, işte bu yerda siz bitim ochgansiz, lekin bitim ochganingizdan keyin narx yetib kelmagan, narx ketib qolgan va sizga ushbu savdo o'zi qiziq emas. Lekin deylik, quyidagisini nima bo'lmoqda endi? Quyidagisini siz agar endi inobatga olaman deydigan bo'lsangiz, bu narsa o'zi noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni mana bu yerdan sdelka ochaman, sabab mana bir bor, ikki bor deydigan bo'lsangiz-da, u noto'g'ri, sabab buni yaratgan maksimum, do'stlar, buni yangilamagan. Bu holatda chiroyli ko'rinmoqda, lekin boshqa holatlarda ishlab bermaydi. Shu boshqa signallarimizga biz o'tsak bo'ladi. Bozor bizga tayyorlagan, bozor bizga bergan signallarimizga o'tsak bo'ladi. Mana bu yerda biz ko'rib turibmiz ushbu holatni. Yomon holat emas, prinsipi yaxshi holat. Mana quyidagi holatni mana narx именно biz xohlagan variant mana bu yerda, do'stlar, o'sha amalga oshmoqda. Mana juda ham kitobli farmatsiya desak ham bo'ladi mana. Minimum, do'stlar, mana uni maksimumi, mana minimum, do'stlar, mana uni maksimumi, mana bu yerda mana bitim ochilmoqda va bu holatda bizda quyidagicha mana biz diagonal darajani tortishimiz kerak bo'ladi. Mana quyidagicha tortishimiz kerak bo'ladi. Diagonal daraja tortildi. Bizdagi bitim ochiladigan joy quyidagicha, no take profit zonamiz bizda juda ham kichkina bo'lmoqda. Nimaga men bir nechta savdo sistemasi bor deb sizlarga tushuntirdim, do'stlar. Men hozir sababini ham sizlarga aytaman. Qaranglar, bunaqangi holatda bizda yo'l ikkita. Birinchi yo'li ushbu savdoni qo'yib yuborish. Sabab stop mana bu yerda bo'ladi sizda. Bitimni mana bu yerda ochmoqdasiz. Endi mantiqiy bu narsa noto'g'ri bo'ladi. Keling, mana rangli chizib qo'yib, buni mana stop loss. Da mana minimum tayida. Quyidagicha. Take profit mana bu yerda, bitimga kirgansiz, siz mana quyidagi atskokdan bitimga kirgansiz. Hali masofa o'ta g'alati. Lekin, deylik, agar tajribangiz bo'ladigan bo'lsa, trend yuqoriga qarab ketib turgan bo'lsa va uni o'zgarmay turgan bo'lsa, do'stlar, bu yerdan bitim ochsa bo'ladi va take profit darajasini boshqachangi hisoblasa bo'ladi. Qanaqangi Fibonacci orqali. Siz Fibonacci olib turib, do'stlar, quyidagi yuqori nuqtadan pastki nuqtagacha, ya'ni maksimumdan minimumgacha Fibonacci tortishingiz kerak bo'ladi. Mana bundoq qilib o'ng tarafga tortay, mana quyidagi nuqtadan quyidagi nuqtagacha biz Fibonacci tortay. Va 161 178 zonani o'rtasini biz o'zimizga belgilaymiz. Birinchisini mana quyidagisini o'zimizga belgiladik va o'sha joyga biz take profit qo'yishimiz kerak bo'ladi mana. Ushbu masofa bizi birinchi safe bu zonamiz bo'ladi va bu yerga narx kelganda ko'ringlar o'zlaringa, kimdir 50%, ya'ni minimal 50%ini bitimni yopib stop lossni biz ubitga qo'yib qo'yinglar. Minimal 50%. Kimdir xolasi 60% qilishi mumkin, kimdir xolasi 70% qilishi mumkin. Farqi yo'q. Mana do'stlar, sizlarga yana bitta take profit qo'yish именно sistemasi. Mana kelinglar, boshidan biz bu narsani ko'rib chiqamiz. Ya'ni narx bizga yuqoridan
quyidagi maksimumni mana minimumga kelmoqdaman, faqat o'ng tarafga tortib qo'ymoqdaman. Biz Fibonacci'ni quyidagi maksimum nuqtadan minimum nuqtagacha tortdik mana ushbu joydan. Take profit zonamiz bizda mana belgilangan. Mana ushbu zona bizning take zonamiz. Bitim quyidagi joydan ochilmoqda. Stop loss bizda imminda mana shu minimumni tagida turibdi mana quyidagi joyda. I take profit mana yuqorida va narxni o'sha imminni ochgan joyidan yuqorigacha atrobotga qilib bergan. Bu joyda minimal 50% bitim yopiladi. Stop quyidagi joydan o'sha bizubitka zonaga, ya'ni quyidagi joyga surilib qo'yiladi. Agar biz buni keyinchalik nazorat qilganimizda bitimimizni biz ko'rsak bo'ladi, to'g'ri shu quyidagi joyga narx quyidagi joyga narx yo'q. Mana bu yerda, bu yerda sal yetmay qolgan. Endi bu brokerga bog'liq, balkim kimdadir boradi, kimdadir bormaydi. Mana bu yerda yavniy bu yerda proboy bo'lgan va narx o'sha yerga yetib borgan. Sabab siz trend bo'yicha harakat qilmoqdasiz va siz strategiyani mantig'i ham shundada, siz trend bo'yicha harakat qilganligingiz uchun narx agar bitta avvalgi minimumni sizga proboy qilib ketadigan bo'lsa, bu degani trend o'zgarmoqda degani, ya'ni signal sizga to'g'ri trend o'zgarmoqda va o'sha trend yo'nalishida savdo qilmaslik kerak degani. Agar trend yo'nalishida savdo qilib turgan bo'lsangiz, sizni bitimingizning natijaga chiqishi ancha osonroq bo'ladi. Biz mana bu yerda, prinsipi nima desam bo'ladi, aqlli odam bo'lish kerak emas trendni yuqoriga qarab ketib turganligini aniqlash uchun. Xo'sh, keyingi signallarni ko'rib chiqsak bo'ladi. Keyingi signallar mana quyidagicha bizdagi mavjud bo'lgan. Mana minimum, mana minimum do'stlar. Mana ikkita minimum. Mana buni maksimumi, mana buni maksimumi. Mana quyidagi holat. Bu vobshe kitobiy holat, juda ham chiroyli bizga yaratilgan holat va biz nima qilishimiz kerak? 3-chi kasaniyadan sell olishimiz kerak. Bu yerda o'zi tushunib turibsiz, mana qarang, narx yuqoridan pastga qarab kelmoqda. Mana maksimum. Maksimum va ular pasayib, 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 mana minimumlar ham pasayib, pasayib, pastga qarab kelmoqda. Понятно, что trend sellga qarab ketmoqda va siz ham o'sha bu yerda tushunib turibsizki, da siz sell bitim ochishingiz kerak bo'ladi. Chunki sizda bu minimum ham yangilanib ketmoqda. Sizga bu yana qo'shimcha signal. Buni topdingiz, mana quyidagisini topdingiz, mana o'zi deylik, agar biz quyidagi simulyatorni yoqib ko'radigan bo'lsak, mana biz nima narsani ko'ramiz? Mana trend, mana holat. Da, pastga qarab, v prinsipi harakatini davom ettirmoqda. Mana minimumga keldi, maksimum yangilamadi va hozir pastga qarab harakat qilmoqda. Bu quyidagi minimum yangilanadigan bo'lsa, уже bizga yana ham qo'shimcha signal bo'ladi, to'g'ri, bu narx selga qarab ketadi. Dalshi biz buni prosta kutamiz, narxni pastga qarab ketishini va minimumni yangilab berishini. O, mana qarang, mana keldi bizga narx pastga qarab keldi. Mana bizning minimumimiz bor, mana maksimum bor. Chizdik. Qo'ydik. Yuqoriga maksimum, minimum hali aniq emas. Bizda hali bu minimum aniq emas. Sabab bu yuqoriga qarab ketish kerak, shu bu tasdiqlanish uchun. Keyingi holat kutamiz. Ushbu harakatni. Bo'ldi, o'zi mana bu yerda biz aniqlasak bo'ladi, to'g'ri, всё, mana narx ketdi, mana eng yaqingi maksimum yaqinlandi, o'zi всё, bizda bu mana как maksimum sifatida belgilanib, mana yana quyidagicha biz buni tushirmoqdamiz. O'sha pastga tushirsak bo'ladi, tak. Dalshi buni nima qilamiz? I biz qiladigan ishimiz albatta do'stlar, ushbu holatda bizda mana maksimum mavjud, keyingi holatda bizda yana bitta maksimum mavjud. Qarang, soyadan tortamiz. Ikkita soyani biz birlashtiramiz selga. Mana ikkita soyani men birlashtirdim. Tanadan emas, soyadan birlashtirdim. Birlashtirdim, ammo o'sha mana shu diagonal darajaga biz nuqta imini narx kelishini kutishimiz kerak bo'ladi. Narx yaqinlashmoqda. Bu yerga narx yetib keldi. Biz bu yerda xolasiz prosta narx yetib kelgandan sell ochishingiz mumkin, ya'ni qo'shimcha analiz qilmasdan. Agar yana ham qo'shimcha analiz kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga demak, siz kichikroq time frame ga o'tib, masalan M15 yoki M5 ga o'tib turib, u yerda siz o'zingizga qo'shimcha va price action signalini oqtarishingiz kerak bo'ladi mana bu holatda. Dalshi biz nima qilishimiz mumkin bu yerda? Prosta kutas i mana narx bu yerga yetib keldi. Mana keldi. Narx bu yerga kelganda siz bu yerda qiladigan ishingiz, bu yerda sell bitim ochish. Kelganda sell bitim ochish. Buni rangini mana yashil qilib qo'yamiz. Sell bitim ochdingiz. Keyingi holat, siz bitta avvalgi maksimumni ko'rmoqdasiz. Siz ushbu maksimumni yuqorisiga stop loss darajasini qo'yib qo'ydingiz do'stlar. Mana qizil tak, unda mana turibsiz, mana qizil stop loss darajasi. Bizning take profit darajamiz do'stlar, ushbu maksimum yaratgan minimum bo'ladi. Mana quyidagi joyga biz take profit qo'yamiz do'stlar. Mana quyidagi joyga take profit qo'ydik.
bu holatda mana i o'shani amalga oshishini kutish. Qo'shimcha take profit kutmoqchi bo'lsangiz yoki ushbu bitim ochgan joyingiz yaxshimi yomonmi bilmoqchi bo'lsangiz, siz o'zingizga qo'shimcha filter kak Fibonacci ishlatishingiz mumkin. Fibonacchini 2 xil tortamiz hozir. Birinchi tortishimiz bitimga kirish nuqtasini aniqlash uchun. Ikkinchi tortishimiz take profit nuqtasini aniqlashimiz uchun. Ya'ni mana narxni yuqorisidan pastga qarab men tortaman, bitimga kirish nuqtasini aniqlashim uchun. Yuqoridan pastga qarab tortdim va bitimga kirish nuqtasini qarayman. Mana iminni quyidagi joyga e'tibor bering va bu joy 61 va 78 o'sha tilloda yaxshi ishlaydigan zonani o'rtasida turibdi do'stlar. Juda ham chiroyli sell zona bu yerda mana. Demak, sizda yana bitta qo'shimcha filtr mavjud, to'shdi siz bitimga to'g'ri nuqtada kirmoqdasiz ham trend yo'nalishda, ham 3-chi kasaniyada, ham Fibonacci 61 darajasida. Take profitni, qo'shimcha take profitni aniqlashimiz uchun biz qiladigan narsa bu yerda mana pastdan yuqoriga o'zi tortishimiz kerak bo'ladi biz bu narsani. Pastdan yuqoriga tortdik i buni qo'shimcha yana 1.61 zonasigacha take profitni qo'yib qo'ysak bo'ladi mana. Ikkinchi take profit o'sha bu. Mana bu yerga kelganda biz albatta save bu qilib qo'yishimiz kerak do'stlar mana. Bu take profitga keldi. Siz bitimni save bu qilib qo'ydingiz bu holatda. Yoki bu o'zi yana boshqa sistema. Stop loss sistemasi bo'yicha siz take profitni kutishingiz mumkin. Bu birinchisi именно minimumdagi take profitni va mana bu yerda save bu qilishingiz mumkin, save bu qilishingiz mumkin. Именно quyidagi joyda yoki narx sizga birga bir masofa yurib berganda stop loss bilan take profit masofasi mana quyidagi masofa bor-ku, ushbu masofani narx pastga qarab yurib berganda mana bu joyda siz o'zingizga save bu qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu ikki xil variant. Siz xolin birga bir yurganda bir qismini yoping, kamida 50% ni stop lossni biz o'g'itga qo'yib qo'ying. Yoki iminni minimumga kelishini kuting. Lekin qaysi variantda ishlasangiz, bitta variant tanlangda iminni o'sha take profit variantini bittasini tanlang va faqat o'sha variantda ishlashni boshlang do'stlar. Uni o'zgartirmang. Birga bir masofa yurdi, save bu qilyapsizmi? Bo'ldi, faqat o'shunaqangi qiling. Faqat minimum darajasida take profit kutyapsiz mana bu yerda. Faqat o'shunaqangi ishlang. To есть qo'shimiga misol mana buni egalladimi? Qo'shimiga do'stlar, yana bitta take profit belgilash uchun 1.618 zonaga biz yana ikkinchi take profitimizni qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Sabab siz u yoqdagi grafikni ko'rmaysiz. Mana menda grafik yo'q u yerda. Men na qayerga qarab ketadi, qayerga take profit qo'yaman, bilmayman. Time frame H1, tarixga o'tib qarash uning foydasi yo'q. Shunga 1.61 daraja Fibonacci ni qo'yib, men bu yerga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bu sizga kak variant. Stop loss bo'yicha do'stlar, men sizlarga o'sha tushuntirganimdek, ikkinchi kasaniyani yuqorisiga stop loss qo'yiladi. Bu birinchi variant, ikkinchi variant o'sha bitimga kirgan nuqtangizdan yuqorisiga qo'yiladi. Ya'ni bu o'zi agressiv variant hisoblanadi. Agressiv variant hisoblanadi. Buni hozirchalik men mana o'chirib qo'ymoqdaman. Take profit varianti birga bir yurib bermoqda stop loss sizga yarasha. Bitim ochdingiz, stopni qo'ydingiz, take'ni qo'ydingiz minimalga. Birga bir yurib berdi, save bu qildingiz. Mana bu yerga keldi, yopib yubordingiz. Mutlaqo yopib yubordingiz. Yoki o'sha men aytgan holda Fibonacci qo'yib, do'stlar, keyingi take profiti mana bu yerga save bu qilmasdan buni qanday qilmaysizda? Mana bu yerga kelganda save bu qilasiz. Ya'ni kamida 50% ni yopib, stopni bezubitkaga qo'yib, do'stlar, o'zi narx mana bu yerga keyingi 1.618 zonasiga kelganda o'zi yopib yuborasiz. No, to есть siz o'zingizga to'g'irlab olishingiz kerak bu narsani. Qaysi biri sizga ma'qul bo'ladi, qaysi biri sizga ko'proq yoqadi, shuni aniqlab olishingiz kerak bo'ladi o'zingizga. Так, bu narsa bizga в принципе kerak emas. Так, bu kerak emas bizga. Agar buni Fibonacci bo'yicha keldimi? Qani ko'raylik, 1.61 zonaga keldimi, kelmadimi mana. Quyidagicha qaraymiz. Da kelgan ekan do'stlar, mana 1.61 zonasi, unisi take profitni ham olgan ekan. Mana bu nuqtada 1.61 zona. Ha, mana bu nuqtada biz birinchi take profitimizni, mana bu nuqtada ikkinchi take profitimiz. Uni ham olgan ekan do'stlar. Juda ham chiroyli mana atrobotga bo'lgan. Так, endi yana deylik, может быть, buy signal ko'rarmiz. Bu yerda mana juda ham bir mana chiroyli grafik mana bu yerda shakllanib ketmoqda. Ну, ushbu grafikni qismiga qarasangiz, siz уже tushunasiz, что da grafik yuqoriga qarab harakatlanmoqda va sizga yuqori nuqtalari kerak bo'ladi. Mana bunoqangi
holatlarda men aytdim mana narsa qilishdi. Minimumlar juda ham chiroyli joylashgan, do'stlar, bu yerda mana biz kursi bo'ladi bu narsani. To есть, birinchi nuqtasini siz quyidagisini olsangiz bo'ladi. Mana keldi, tushdi, chiqdi. Bu ikkalasi bir xil nuqtada, do'stlar, i mana yana keldi. Mana quyidagi holat bo'lmoqda bu yerda. Nima qilsak bo'ladi? Mana maksimum i mana ikkita maksimum quyidagisini biz oldik. Mana buni minimumi, mana buni minimumi do'stlar. Bu holatda mana narx chiqdi, tushdi, chiqdi, tushmoqda. Qolgan joyda biz ko'rganimiz yo'q. Bo'ldi, bu yo'q biz uchun. Bu narsa yo'q. Biz uni ko'rganimiz yo'q. Biz qiladigan narsa prosta ikkita minimumni topib, u yerdan diagonal daraja tortdash. Mana deylik, kelik mana quyidagi joygacha nima qiladigan bo'lsak. Juda ham chiroyli holat. Va biz bu yerdan mana birinchi minimumni topdik, keyingi minimumni aniqladik. Biz bu yerdan ikkita diagonal, bitta diagonal daraja tortmoqdamiz. Mana maksimum bundan yuqorida joylashgan, mana minimum bundan yuqorida joylashgan. Hamma yoq chiroyli. Min makslar yangilanib ketmoqda. Diagonal darajani masofasi ham do'stlar e'tibor bering, taxminan o'sha 45 gradusda qani bir chiroyli chizilgan. Juda ham chiroyli holat. Biz keyingi qiladigan ishimiz bu holatda prosta kutib o'sha именно diagonal darajagacha narxni kelishini kutishimiz. Tak, keldi, keldi, keldi. Mana keldi do'stlar, biz quyidagi joydan o'zi bitim ochishimiz kerak bo'ladi. Mana bitim ochdik bu yerdan, yashil. Stop loss do'stlar. Quyidagi joy, bilasizlar, masofa bu yerda katta, time frame H1 bu yerda do'stlar. Take profit 1, take profit 1 zonasi bizda yuqori joyda joylashgan. Mana take profit 1 zona, ya'ni save bu zona deylik, mana save bu zona qilinadi. Bu yerda i keyingi take profit zonamizni men sizlarga o'sha aytganimdek do'stlar, mana maksimumdan minimum bitimga ochgan nuqtamizga kirib turib, mana quyidagi chiziqqa 161.8 darajaga qo'yib qo'ysak bo'ladi. Mana Fibonacci'ni olib tushaveramiz endi. Mana quyidagi joy keyingisi va biz buni o'sha atrobotka qilganini sizlar bilan ko'rishimiz kerak bo'ladi. Shoshilmaslik kerak hech qachon. Mana ikkala take profitni ham oldi bu yerdan. Mana bu yerga keldi, save bu qildingiz, yuqoriga ketdi, o'zi bitim 100% yopilib ketdi do'stlar, mana bu holatda. Xoling bu yerda ham save bu qilib ma'lum bir pozitsiyani saqlab qo'ying, bu o'zi o'zingizga kifoya. To есть yana bir bor, stop loss zonalar do'stlar, men sizga tushuntirdim, bitta avvalgi minimumni tayga qo'yiladi. Take profit maksimumga qo'yiladi. Mana maksimumga qo'yiladi. 3-chi kasaniyadan bitim ochiladi. Mana buy bitim ochiladi. Stop loss ikkinchi o'sha bitta avvalgi minimumni tayga. Save bu zona birinchi maksimum, keyingi take profit zona 161.8. Bo'ldi, mana bu klassik ishlaydigan uslub hisoblanadi. Bitim ochishni boshqa sistemasi ham mavjud, u o'zi более безопасныйroq metod hisoblanadi. U metod qanaqangi? Siz narxni именно ushbu diagonal darajaga kelib, ushbu diagonal darajaga kelib, mana o'chiraylik, mana kutyapsizda, narxni ushbu diagonal darajaga kelib, soya qoldirib, yuqorida yopilishini kutasiz. Mana ketdi. Soya qoldirib, yuqorida yopilishini kutasiz. Bu yerda lokalni narx mana 3 ta 4 ta svichani yutib yubormoqda, soya qoldirmoqda, yashil bo'lib yopilmoqda. Yopilgandan keyingina siz bu yerdan bitim ochishingiz kerak bo'ladi. Yopilgandan keyin buy bitim. Ana ushbu holatda bu o'zi ikkinchi uslub, bitimga kirishda ikkinchi uslubi. Ana ushbu holatda siz ikki xil stop loss qo'ysangiz bo'ladi. Birinchi stop loss bu agressiv stop loss. Prem o'sha lokalni minimum, mana bu lokalni, mana daraja mana bor do'stlar, mana daraja, mana bu lokalni minimum hisoblanadi. Ushbu lokalni minimumni prosta tayga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Tayga qo'yishingiz mumkin. Bu yerga emas, mana bu yerga. Bu agressiv stop loss. Medium stop loss mavjud. Medium stop loss bu yerda ushbu shamchani ATR o'lchanadi. Ushbu shamchani ATR o'lchanadi. ATR bu haqida Uranus YouTube sahifasida video bor. ATR nimaligini ko'rgan bo'lasizlar. Ushbu shamchani ATR o'lchanadi. ATR o'lchanib 2 ga ko'paytiriladi. 2 ga ko'paytiriladi. X2. 2 ga ko'paytiriladi-da va o'sha masofasida biz pastga stop loss qo'yamiz keyin. Kelinglar mana misol ATR degan indikatorda hozir topaylik. Average true range.
Средний истинный диапазон. Мана атарды значениялары мана бу ерде турупту. Так, мана отсе курстады. Мана атар значения, мана бу ерде курсатып қойылган, достар. Оша атарды куйдаги мышканы оборсаңыз, ушбу шамчага зур манда мен экран курылмайапты. Ушбу шамчага мана атарды значениясы куйдаги жойда турупту. Ushbu shamchaga agar siz mishkani olib borsangiz, atar znacheniyasi mana bu yerda o'zgaradi mana. Olib bordim. 3500 turibdi mana bu yerda. Mana 3415, 3500 turibdi. 3.5, ha? Ya'ni 350 punkt atrofida degani bu narsa. 350 punkt atrofidami? 350 punkt, ya'ni 3.5 dollar demoqda-da bu. Yoki 350 punkt degani. 350 punktni mana 350 punktni 2 ga ko'paytiraman va stop lossda kirgan nuqtamdan pastiga o'shani qo'yaman. 700 bo'ladimi? Demak, men bu yerdan boshlab pastga 700 sanashim kerak. Mana 700 sanadim va mana bu yerga men stop loss qo'yishim kerak o'zi aslida. Mana va bu o'sha taxminan mana lokalning nimamdan pastroq bo'lmoqda. Mana quyidagi holatda. Take profit o'sha mana bu yerga take profit o'sha mana bu yerga. Va bu holatda nima qilsangiz bo'ladi? Bu holatda mana buni olib tashlab, bu atar qo'yilgan stop loss, bu agressiv minimal o'sha switchani tayyor qo'yilgan stop loss. Bu holatda nima qilsangiz bo'ladi? Narx birga bir yurib berganda, birga bir yurib berganda siz safe book qilib qo'ysangiz bo'ladi o'zingizga. Ya'ni quyidagi joyda, quyidagi nuqtada siz safe book qilib qo'ymoqdasiz va keyin ushbu take profitingizni olishini kutmoqdasiz. To'g'ris, buni qanday uslubda ishlasangiz bo'ladi? Men sizga hozir prosta variantlarini ko'rsatyapman. Variantlar soni juda ham ko'p. Siz o'zingizga qaysi birini yoqtirsangiz, o'shani ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni soddaroq ishlayman deydigan bo'lsangiz, prosta narx keldi, kasani berdi, mana bu yerdan bitta ochdingiz, mana bu yerga stopni qo'ydingiz, mana birinchi take, ikkinchi take yuqoridan pastga Fibonacci'ni tortib 1.618 zonaga mana quyidagi zonaga tek profit qilib qo'ydingizda bo'ldi. Fibonacci'ni olib tashladingiz. Все, hamma yo'q sodda va oson. Narx birinchi take keldi yoki birga bir stop loss darajasiga nisbatan yurib berdi, safe bu qildingiz, mana bu keldi, yopib tashladingiz. Bu juda ham bir oson ishlaydigan savdo sistemasi. Так, endi kelinglar biz sizlar bilan boshqa instrumentlarda ham buni ko'rib chiqamiz. Auto tillada ancha qop ketdik. Так, buy ko'rdik. Endi boshqasini bir sellga ko'rib ko'ramiz. Nima bor? Misol mana yevro dollar bor bu yerda. Flat zonalarda mana siz qarang, mana grafikni ochyapsiz-da, o'zi сразу tushunib yetyapsiz. Flat zonalarda buni qanday narsani ishlata olmaysizlar. Nimaga? Sabab chiziq tortsalaring, mana qarang, diagonal daraja tortiladigan bo'lsa, bu yerda diagonal darajani tortishi, misol uchun buygami sellgami, хорошо, sellga. Mana quyidagicha bo'lyapti. Buni qarang, bu salkam mamga o'xshagan gorizontal chiziqga o'xshayaptida, bizga quyidagiroq narsa kerak bo'ladi. Agar sell bo'ladigan bo'lsa, buy bo'ladigan bo'lsa, bizga quyidagiroq narsa kerak bo'ladi. Bu yerda yo'q unaqangi narsadasi, mana bundoq qilib qo'ysangiz ham slishkom takoy gorizontal darajaga yaqin narsa bo'lib ketmoqda. Так что bunaqangi holatlardan biz qochamiz. Yana bir bor do'stlar, bizga haqqoniy yaqqol ifodalangan trend, yaqqol chizilgan narsa kerak bo'ladi. Misol quyidagi zonani agarda bittasi biz oladigan bo'lsak, mana narxni mana yuqoriga qarab chiqishini-da juda ham yaxshi narx ko'tarilishini. Yomon emas, juda ham yaxshi. Mana minimum mavjud. Narx yuqoriga qarab ketmoqda, bizga yaxshi maksimum yasab berdi. Narx pastga qarab tushmoqda mana do'stlar. Juda ham yaxshi. Narx yuqoriga qarab ketmoqda bu yerda mana o'zi mana sekin-sekin yuqoriga qarab bu harakatini davom ettirmoqda. Ya'ni maksimum, minimum keldi, tushdi va mana yuqoriga qarab ketmoqda. Bu minimumni qachon biz olalamiz? Qachonki mana bu maksimum bizda yangilansa o'shanda olalamiz do'stlar. To'g'ris, bunda biz nima qilishimiz mumkin? Biz bu yerda o'zimizga diagonal daraja tortib qo'yamiz mana. Tortib qo'ydik va bu holatda bizi bitimga ochadigan joyimiz mana keldi, tushdi va mana chiqdi. Mana quyidagi narsa bizda shakllandi. Bu holatda mana bu yerda ochib tashlamasliklaring kerak. Sabab bu yerda ochadigan bo'lsalaring, e'tibor berishlaring kerak bo'ladi. Mana cho'zilib ketdi. Так, dorog'idi. Да. E'tibor berishlaring kerak bo'ladi. Takdagi boshdan men chizib beray buni. E'tibor berishlaring kerak bo'lgan narsa. Dasim dorog' qilsak yaxshiroq bo'ladi mana. Sizlarda minimum, maksimum, minimum mana chiqdi, tushdi. Так. Chiqdi, tushdi. И mana bu yerda maksimum yangilandi do'stlar, mana chiqdi.
45 gradusga o'xshagan diagonal daraja. Mana minimum, mana minimum. Bu minimum hisoblanmaydi, sabab bu minimumni yaratgan maksimum quyidagicha. Bu mana buni pasti bir xil darajada turibdi. Bu shunga biz buni inobatga olmaymiz. Dazi ishlab bergan bo'lsa ham inobatga olinmaydi. Chunki narx munoqangi ketib qolishi ham mumkin, keyin pastga qarab qulashi ham mumkin bo'lardi bu yerda. Chiqdi do'stlar va pastga qarab bizga mana keyinchalik mana o'zi mana quyidagi joyga bizga tushib berdi. Quyidagi joydan biz mana bitim olmoqchimiz, sdelka ochmoqchimiz. Sdelka ochilgandan keyin biz qiladigan ishimiz do'stlar mana. Tak, qiladigan ishimiz mana bu yerdan buy bitim ochish. Yashil bitta avvalgi minimumga biz stop loss qo'yishimiz kerak. Endi bu yerda mana juda ham bir qiziq holat bo'lmoqda mana. Mana bunday holat bo'ldimi? Endi qara, endi do'stlar sizlarda minimum quyidagi joyda joylashgan. Juda ham pastda joylashgan. Bu yerda quyidagi harakat ham mavjud. Buni qanday holatda siz sistemani o'sha qaytadan tekshirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Chunki bu yerda trend o'zgargan. Mana bunaqangi vhoddan kirib qo'ysangiz ham muammo emas. Mana lekin stop lossingiz mana bu yerda bo'ladi. Yoki qo'yib yuborish kerak, yoki sistemani o'zgartirish kerak bo'ladi. Nima o'zgartirsak bo'ladi? Bizning qonun qoidamiz nima narsa talab qiladi? Maksimumlar yangilanishi. Хорошо. Mana maksimum. Mana maksimum. Mana maksimum. Mana maksimum. Ha? Ya'ni kelinglar mana как раз bozor holatidan biz buni ko'rib chiqamiz. Mana minimum bizda shakllangan. Mana maksimum. Mana maksimum 3 ta maksimum bizda o'zi bu yerda mavjud. 3 ta maksimum bor. Imamdi mana minimumlar bizda mavjud. Mana bizda 3 ta maksimum, 3 ta minimum bor. Biz bunoga chizadigan bo'lsak, chiqdi, tushdi. Chiqdi, tushdi quyidagi joyga, i mana chiqdi. I mana pastga qarab kelmoqda hozir bu. Bu holatda biz nima qilsak bo'ladi? Biz birinchi, ikkinchi minimumlarimizni, ya'ni oxirgi minimumlarimizdan emas, keyingi ikkita minimumimizdan hisob kitob qilsak bo'ladi. Sabab bizga ikkita minimum kerak xolos. Buni olib tashlaymiz, buni olib tashlaymiz. Buni boshqa talab chizib do'stlar mana quyidagi holatga olib kelib qo'yamiz. Narx pastga qarab kelmoqda. Biz bu yerdan sell bitim ochmoqdamiz. Stop, men aytganimdek, yoki ikkita atar ushbu birinchi kasani bergan switchani ikkita atari, ya'ni qo'pol gapirganda mana buni razmerida i buni 2 ga ko'paytirilgan holatda do'stlar. Tak, 1 i mana mana bu yerga o'zi bizda deylik stop loss qo'yiladi. Grubo gavara katar ketadi bu yerga. Stop loss yoki bitta avvalgi minimumni tayiga mana o'sha minimum do'stlar. Mana o'sha minimum mana buni tayiga stop loss. Stop loss o'rnatdik. Take profit zonamiz bizda quyidagicha mana. Take profit zona bizda. Biz nima qilsak bo'ladi? Yana bir bora narx birga bir yurib bergandan keyin biz save bu qilib qo'ysak bo'ladi. Bu holatda misol mana taxminan mana masofa 1 ga 1 mi, mana bitga keldi, biz save bu qilib qo'yishimiz mumkin yoki siz agar savdo sistemingiz faqatgina take profit ga borish savdo sistemasi bo'ladigan bo'lsa, siz buni o'tirib kutishingiz kerak bo'ladi atrabotkasini. Birinchisi i keyingisini mana yuqoridan pastga tortib turib 161 zonaga biz mana keyingi take profitni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Sabab biz undan keyin haqqaqa yetib borganligini bilmaymiz. И дальше mana sistema bo'yicha hamma narsa to'g'ri qilindi. Yo stop, yo take. Stop короткий, take profit bo'lsa, в принципе, yetarli darajada. Narx, mana narx hali yetib bormagan. Mana qarang, mana hozir grafikda holatda do'stlar, narx hali yetib bormagan. Hozirgi real bozor vaqti hisoblanadi. Mana biz qilgan analiz, biz o'ng tarafda qaraganimiz ham yo'q. Biz вообще mantdan boshladik analiz qilishdi. O'ng taraf bizga qizig'i ham yo'q edi. I mana biz qilgan analizimiz qanchalik to'g'ri? To'shdi bu hali stop olmadi va take profitni ham olmadi. Ozgina qoldi take profit ketdi. No, lekin siz hozir buni o'zi qancha sizga daromad berganini hisoblaydigan bo'lsangiz, hozirgi holatda mana o'zi почти 4.5 ga 1 sat, ya'ni 1 ga 4.5 sotnishingizda sizda bu yerda daromad turibdi. Prinsipi yomon sdelka emas, yomon atrabotka sdelka emas, даже hozir yopsangiz ham sizda yaxshi daromad bo'ladi do'stlar. То есть bu buy sdelka, ya'ni yana bir bora men sizlarga o'sha tushuntirganimda qanday sistema do'stlar ishlaydigan sistema rabochiy, o'zaring buni ko'rib turibsizlar. Prinsipi kichik time frame'larda ham ishlatsalar ham bo'ladi, no kichik time frame'da men o'sha aytganimdek sizlarda signal soni juda ham ko'p bo'ladi va uni sifati do'stlar pastga qarab tushadi, sabab kichkina time frame'da o'ta katta dvijeniyalar sizlarda bo'ladi va har doim bitim oqtarib turganlaringda men sizlarga iltimos qilib qolardim faqatgina yaqqol ifodalangan iltimos sizlardan o'sha trend va harakatlar bo'lsa, mana misol quyidagi joyda ham do'stlar mana keldi, tushdi, keldi, tushmoqda mana pastga qarab. O'zi
kelishini kuttiribsiz. Ya'ni yaqqol ifodalangan holatlarda, mundoq qilib mana taga tortadigan bo'lsangiz, siz bu holatda bitim ochishingiz kerak bo'lgan joy, do'stlar, mana quyidagi joy bo'ladi. Mana bu joy bo'ladi. Buy сделка, mana stop loss zonasi, do'stlar, sizda o'sha sistema bo'yicha konservativ bitta avvalgi minimumga, bizda mana minimum quyidagi joyda, mana yana minimum, mana buni maksimumi i mana buni maksimumi, do'stlar, da? Shunda buni qo'yildi, mana bu joyda bizda safe bu zonasi. Даже если соотношение kichkina bo'lgan bo'lsa ham, da, соотношение ancha kichkina, но sistema shuni talab qiladi, mana bu yerda safe bu qilishni. Дальше keyingi qo'yadigan bizdagi o'sha take profit zonamiz 1.61.8, но bu ham в принципе unaqangi uzoq joyda emas. Bu bunda o'zi mana 1:1 соотношение bo'ladi taxminan. И дальше keyin buni просто отработкасын ko'ras, hozir ko'ramiz, ishlaganmi, ishlamaganmi. Stop ketib kelmagan, в принципе. И да, ikkala take ham olgan bu holatda, da, narx yuqoriga qarab kelgan. В принципе, bu ham yaxshi отработка qilib bergan. Но yana bir bor, ko'zni o'rgatish kerak, qo'yish kerak. Sizni asnamnoy kuchingiz, asnamnoy qurolingiz deylik, do'stlar, bu siz o'sha trend bo'ylab ishlab turganligingiz va bu holatda ham даже agar biz yana ham grafikni uzoqroq qaratadigan bo'lsak-da, o'sha mana narx minimumdan maksimumga keldi, buni yaratdi, mana yana yangi maksimum keldi va mana pastga qarab keldi bu nuqta, do'stlar. O'zi yuqoriga qarab ketmoqdami? Biz sizlar bilan o'zi ushbu darajani bemalol belgilab o'zimizga ishlatsak bo'ladi. Voy, uzr, mana bu ikkita darajani belgilab, tak. Mana quyidagi, mana minimum, mana tushdi, i mana chiqdi, mana ikkinchisi. O'zi bu holatda i o'zi naq pastga qarab kelib turganda biz o'zimizga o'sha mana bu joyda pritselni ushlab turaveramiz. Endi biz hozir ko'rib turibmiz uni, bu holatda ko'rmaysiz boshida. Mana ma'mni ushladingiz. Так. Охо, bu yerda rosa chizilgan ekan. Ну, давайте o'chirib tashlaymiz. Так. Mana minimum uni yaratgan. Maksimum endi biz cha katta masshtabda bu narsani qaramoqdamiz. Mana minimum, mana maksimum. Yo, bu kerak emas, buni bilmaymiz. Ikkita minimum kerak bizga. Mana quyidagi joydan o'sha oxirgi nuqtadan mana bu joygacha men tortdim. Ya'ni mana 1 2 tortdim men o'sha yerdan, sabab mana quyidagicha bo'lgan, chiqdi. Bu maksimum bundan ko'ra uzoqroqda, mana uzoqroqda joylashgan, mana yuqoriroqda joylashgan. Shuning uchun biz juda ham bitim ochsak bo'ladi. Diagonal darajani именно chizilganligi bizga yaxshi, mana quyidagicha turgani yo'q. Narxni bu ushbu nuqtaga kelishini kutamiz. Mana narx keldi, bitim ochildi. Именно kelgan joydan. Так, bizda mana bu yerda o'zi mana bitim ochilmoqda. Buy bitim. Stop loss darajasi pastda. Mana take profit darajasi, do'stlar, mana quyidagi maksimum. Keyingi take profit darajasi o'sha Fibonacci tortib, bitimga o'sha minimum narxni minimum joyidan. Mana quyidagi zona. Так, buni ham rangini o'zgartirib qo'yaylik. Mana keyingi take profit zona i mana отработка в принципе juda ham yaxshi bo'lgan. Stop loss olishiga ozgina qolgan, olmagan, do'stlar. Naq chiqqan, yaxshi отработка qilib bergan. Endi batta o'zi ancha katta. Buni H4 time frame'larda ham, boshqa time frame'larda ham ishlatsalaring в принципе bo'ladi. Boshida tushunarsiz bo'lishi mumkin, qiyin tuyulishi mumkin. Но qanchalik siz signallarni filtr qilib, o'sha bo'yicha ishlaydigan bo'lsangiz, sizga o'zingizga bu narsa oson bo'ladi, do'stlar. Realni. Faqatgina signallarni qo'yib yormaslik kerak bo'ladi. Savdo qilib turganda to'g'ri savdo qilish kerak bo'ladi. Ya'ni gigant yo'nalishlarda ham siz o'zingizga nima desam bo'ladi, o'sha bitim ochib, o'z yo'lingizni bu yerda ham topsangiz bo'ladi, do'stlar. В принципе, men sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsa shu edi. Yana bir bora, mana bir nechta uslublarni biz sizga, men sizga o'zi tushuntirdim. Kelinglar, endi o'sha takrorlab olamiz. Именно nima narsalardi? Xo'sh, так, men bundoq chizib, tezroq bo'ladi. Так, narx yuqoriga qarab ketmoqda. Ikkita minimum topdik. Ular maksimumlari yangilangan bo'lish kerak. Diagonal daraja tortiladi, 3-kasani kutiladi, keldi, bitim ochildi.
stop loss minimum tagiga. Birinchi stop loss qo'yish uslubi. Ikkinchi stop loss qo'yish uslubi, switchani yopilishini kutasiz, soya qoldirishini kutasiz va yashil yopilishini kutasiz va ma'lum bir formatsiya oqtarasiz. Mana bu yerda yana ham kichiroq time frameda o'tib, ma'lum bir formatsiya oqtariladi. Ana o'shandan keyin mana switcha deylik, ana o'shandan keyin siz bitim ochmoqdasiz va yoki stop lossda ikkita atar o'lchovida atar ko'paytirilgan ikki o'lchovida pastga qarab qo'ymoqdasiz. Deylikdan mana bu joyda bo'lishi mumkin. Yoki o'sha lokalni minimum quyidagi joyga qo'ymoqdasiz. Bu uchinchi xil stop loss. Birinchi xil stop loss minimum tagiga klassический stop loss, konservativ stop loss. Bu medium stop loss, atarlik, bu agressiv stop loss просто lokalni minimumga. Stop losslar bilan razabralis. Take profitlar birinchisi. Agar siz deylik agressiv yoki medium stop loss qo'ygan bo'lsangiz, birga bir masofa mana bu yerdan sделка ochdingizmi? Так, mana buni o'chirib yashil qilaylikda. Mana bu yerdan mana uzr. Так. Mana da что такое? Mana o'sha minimum, mana switchadan bitim ochilmoqda. Buy signal ochilmoqda va siz take profitni o'lchayapsiz. Qanday qilib o'lchayapsiz? Agressiv stop lossingiz bilan o'lchayapsiz-da i birga bir masofa yurib berganda bitimni bir qismini yopib tashlayapsiz. Haqqoniy take profit sizda eng yuqorida maksimum cho'qqisida turibdi. Keyingi take profit 1.61 zona do'stlar, 1.61 zona Fibonacci tortiladi. O'sha Fibonacci'ni 1.61 zonasiga qo'yib qo'yiladi. Ну, то есть, в принципе, hamma narsani tushuntirdim. Chistiy klassik uslubi bu yerda o'sha bizlar bilan ko'rib chiqqan uslub. Так, bularni olib tashlaylik. Mana chista klassический uslub bu holatda bo'ladi. Так, naq keldi, bitim ochildi, stop qo'yildi, minimum tagiga tek qo'yildi, keyin 1.61 ga keyingi tek qo'yildi. Bu chistiy klassik uslub. Agar qo'shimcha filtr ishlata va albatta trend yo'nalishi bo'ylab qo'shimcha filtr ishlataman deydigan bo'lsangiz, bu yerda yana bir bor naq kelib soya qoldirdi, soya muhim, soya qoldirdi, yopildi switcha, yopilgandan keyin kichiroq time frame ga kirib, potvrjeniye oqtarib, keyingina sell bitim ochish. Ana o'shandan keyin 3 xil stop loss tanlaysiz o'zingizga. Tam minimumga yoki atar orqali yoki lokalni minimumga. Bo'ldi. Take profitlar uni ham keyin tanlaysiz. Yo'q, birga bir soat nishoningizda qo'yib qo'yasiz, stop bilan bitimga kirgan nuqtangizga yoki o'sha maksimumligini kutib o'tirasiz. O'zingizga havola. Lekin bitta sistemani tanladingizmi? Sizdan iltimos, faqatgina o'sha sistema bilan ishlang. Boshqa sistema bilan ishlamang va sistemani parallelni o'zgartirib tashlamang. Sizlardan iltimos. Bitta sistema bo'ldimi? Bo'ldi. Mutlaq o'sha sistema qolsin. O'shani test qiling, ishlang, egovling, o'zingizga ham yarasha joylarini to'g'rilab oling, lekin boshqachangi o'zgartirib tashlamang u sistemani. U yaxshilik bilan tugamaydi chunki azizlar. Daje kattaroq kriptovalyutani ochsangiz ham, deylik, kriptovalyutada ham ushbu biz siz bilan ko'rib chiqqan savdo sistemasini ishlatsak bo'ladi. Uni D1 time frame bo'ladimi? Boshqa time frame. Mana buni chiroyliligini qarang mana. Mana bu yerda chiroylik bo'lganini mana 1 keldi, 2 i mana keldi. Bizda o'zi bu yerda uzr do'stlar mana. Birinchi minimum mana shakllandi, mana o'zi batta ikkinchi minimum shakllandi. Sabab nimaga? Mana bu maksimum yangilandi do'stlar. I mana naq pastga qarab tushmoqda. То есть bu yerda mana holat mavjud bizda. Endi nima? Biz nima qilamiz? Mana minimum bizda bor, mana ikkinchi minimum bizda mavjud. Ikkalasidan biz chiziq o'tkazib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kechirasizlar, mana quyidagicha. Chiziq o'tkazib qo'ysak bo'ladi. Так, и o'sha chiziq o'tkazilgandan keyin biz o'zimizga naqni kelish nuqtasini kutib turib, bu yerda mana sделка ochsak bo'ladi. Buy bitim ochildi. Mana take profit zona. Buni olgan dano stop loss zona конечно assalomu alaykum bo'lib yotibdi do'stlar. Realni assalomu alaykum katta. Ну, sistema shuni talab qilmoqda. Dalshi nima narsa bo'lishi mumkin? Sizda bu yerga narx keldimi? Siz o'sha atar orqali stop loss qo'yishingiz mumkin yoki agressiv stop loss bu yerda qo'yishingiz mumkin. Shunda sizda sotnishingiz ancha katta bo'ladi. Stop lossingiz unaqangi bir katta va bahaybat sizga unaqangi ko'rinmaydi do'stlar. Naqni mana buni ishlaganini o'zing bilasizlar, to'shni naq yuqoriga qarab ketgan-ku. То есть, главный chiroylik chizilsa bo'ladi, mana bu yerda bizda chunki juda ham bir chiroylik chizilgan holat, hali juda ham bir o'zimizga yoqadigan holat bo'lgan bizda. Hali hech qanaqa pretenziya yo'q.
juda ham bir chiroyli holat va chiroyli ahvol bo'lgan. Mana minimum bizda mavjud. Birinchi minimum bizda topilgan. Uni maksimumi bor. Yana bitta minimum bizda shakllangan ushbu joyda. Dalishi yana bitta maksimum bu yerda turibdi. Endi juda ham chiroyli holat do'stlar. Shunaqangi. Paksto olamiz do'stlar, test qilamiz, ishlatamiz va men o'ylaymanki, juda ham bir yaxshi ijobiy natijalarni ko'ramiz. Va men bu yerda ham agar e'tibor bergan bo'lsalaring, xuddi shunaqangi atrabotka bo'lgan mana o'sha minimum, mana maksimum do'stlar, mana o'sha minimum kelasi e'tibor bersalaring birlashtirildi, lekin narx afsus bu yerga kelmasdan ushbu nuqtaga kelmasdan uchib ketdi. Prosta ikkinchi kasaniyada yo'q, uchib ketdi yuqoriga qarab. Kelganda biz o'sha bu yerdan o'sha aniq bo'lardi, shu bay bitim oqtarishimiz kerak, bay bitim ochishimiz kerak. U o'zi aniq bo'lardi. Shunaqa gaplar. Do'stlar, masala bilan ishlab har doim maza qilaman. O'zimni vaqtimni ayamasdan sizlarga bilim beraman va bilim berib turganimdan o'zim xursand bo'laman. Agar ushbu bilimlar sizlarga yoqib turgan bo'lsa, ma'qul deb bilsalaring, kommentariyada o'z fikrlaringni qoldiringlar va menga kommentariyada yana bitta narsa qiziq do'stlar. Keyingi mavzu nima haqida bo'lsin, o'sha haqida sizlar o'zlaringni izohlaringni qoldirishlaring kerak bo'ladi va o'sha mavzu haqida ham biz sizlar bilan keyin gaplashamiz do'stlar. Salomat bo'ling. Sizlar bilan Uranus kompaniyasi va faqatgina loyim savdoda ishlaringa rivojlab qolaman. Bitimlaringiz iloji boricha, statistikalaringiz iloji boricha ijobiy bo'lsin. Ilohim kamroq stop loss va ko'proq take profit do'stlar. Hammaga rahmat.